Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun 6-dekabr haftaning yakshanba kunida ko'pchilik so'ragan, ko'pchilik kutgan mol bozor Jizzax viloyati Do'stlik tumanidan mana qo'ldan kelgancha chorva bozor videosini qilamiz hozir. Ko'pchilik so'rashganda anchadan beri vaqt bo'lmayotgandi kelgan. Mana hozir vaqt topib keldik. Kanalimizni qo'llab-quvvatlab mehnatimizni qadrlasangiz, podpiskada bo'ling. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna podpiska yozuvini bosib qo'ysangiz, bizning videolar birinchilardan bo'lib sizga kelib chiqadi. Barchaga omad, qani biz boshladik. Mana sigirlar makoni Do'stlik tumanidan boshladik, enavola sigirlardan. 13 million 440 nechinchi bolasi bu? 3-uchinchisi. 3-uchinchi bolasi, bolasi urg'och, ha? Ha, urg'och bolasi ekan mana. 13 million 400 mingga berishmayapti. Atroflardan olamiz. Qancha suti bor aka? 8 litr suti bor. 8 litr suti bor. Zo'r ekan sigir. Va holatini ko'rsangiz bo'ladi. Ob-havo nima desam, bulutli bo'lganligi uchun videomiz uncha kattasiga chiqmasligi mumkin. Oldindan uzr so'rab qolamiz. Xo'p, mana ena bola sigirimiz 9 million qutdi bozor. Bolasi ko'p kichigan. Qaytmagan. 3-uchinchi bolasi dedingizmi aka? 3-uchinchi bolasi ekan. 9 million qilishibdi. Suti sal kamroq o'xshayapti. Qancha ekan suti aka buni? Necha litr suti bor? 5 litr. 5 litr suti bor, ha? 2 mahalga. Yaxshi. Bu mana sigirlar dahshatidan chiqibdi. Juda katta sigir ekan. 12 million qutdi bozor, berishmayapti akamiz. 5-chi bolasi dedingizmi? 5-chi bolasi ekan. Hali ham tetik sigir. Bolasi novosmi? Novos. Bolasi novoscha mana. Novpascha ekan deydiku. Zo'r ekan. Zar so'radim. Buna kala tomon. Nechi pulsa? 12 so'ra. Buna kallasi bo'yinlari zo'r. Uziga tushiryapsanmi? Uziga ham tushiramiz, hamma narsa qilamiz. Qancha suti bor aka? 5-6 litr suti bor, ha? Yaxshi. Lekin sigir juda ham katta, suyagi yirik. Yaxshi zot beradigan sigir ekan, ko'rib turibsiz. 12 millionga beraman. Mana bu qora sigirimiz 12 millionga olishibdi. Bolasi novoscha ekan, ho'kizcha. Ko'rdingiz, novoscha. 12 millionga olibsiz. Suti oqib ketyapti, sog'may olib chiqqanmi deyman. Ko'ryapsiz, suti toshib ketyapti. 3-chi bolasi ekan. 12 millionga olishgan. 9 million 200 bo'lyapti ekan mana bu ena bola sigirimiz. Xo'p, atroflarini ko'rib o'tamiz. Bolasi urg'och ekan. Ayam nima turibdi? Qancha daraja? Qanchaga chiqdi ekan oxiri? 9.5. Ma'qul. Mana 500 ga qo'yibsiz. Nechinchi bolasi? Mana martga mart bunday bo'ladi. 3-chi bolasi. Sardar aka, martga mart qancha bo'ladi? 3-chi bolasi mana 9.5 ga chiqdi. 8 million 800 qutdi ko'rib turgan ena bola sigiringizni. 4-chi bolasi ekan. Mana ko'rib turibsiz. 8 million 800. Bolasi urg'och ekan. Hmm. 9 million 350 ming bo'libdi mana ko'rib turgan endi bola sigiringiz, bolasi ko'kizcha. Harvozat shu. Harvozat shu. Bolasi novoscha ekan mana. 4-chi bolasi aka qancha suti bor? 4 litrdan 8 litr. Ertalab kechga 8 litr, ha? 7-8 litr suti bor ekan.
Mana 7 million 800 bo'pti. Sal arzonroqlardan bolasi novoschi ekan, mana bu kishi. Muzroq sudan qolganga o'xshadi endi. 7 million 800. Nechinchi bolasi aka? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Qancha sut beryapti? 2 litrdan 4 litr sut. 4 litr sut bor ekan. Yaxshi. Yana bola, bolasi qizil ekan, o'kishcha 9,5 million o'qdi. Nechinchi bolasi aka? 7. 7-chi bolasi. 7-chi bolasi ekan, sut qanday ekan aka? Ko'rdingizmi? Moylimi, yoqsimi? Yaxshi sigirdi. Suyagi katta, yirik sigir ekan. 7-chi bolasi dedingiz, ha? 7-chi bolasi ekan. Mana ko'rdingiz, katta ekan sigir bolasi, novoscha. 8 million 100 ming so'm bo'pti bozor. Undan oshmagan bolasi. Bolasi kichik ekan. 2-chi bolasi. Suti qancha aka? Suti. Suti kamroq ekan. 3-4 litr suti bor ekan. Qancha bo'ldi aka sigir? Bozor o'sha. Bozor qancha qildi? Men olmayman aka, narxini bilay iltimos, ayting. 10.5 realni qildi. 10 million 500 ga mana savdo qildi. Tena bola, bolasi novosmi? Ha, novos. Novoscha ekan bolasi. Ko'p kishcha. Qalan ko'ramiz. Tepadimi? Bir tep deyapsizmi? Tepadi, ma. Tep dedingiz-ku, aytganingizni qiladigan o'xshayapti shu yerda. Juniq afrikanskiy anolarda juniqga o'xshaydi. Kimga yo'natyapsizmi yigan? Yo'q. Ikkinchi bolasi ekan mana. Suti qanday aka suti? 5-6 litr bormi? Yaxshi. 10.5 millionga savdo bo'pti, hali berishmagan. 7.5 millionga mana bu ena bola sigirimiz savdo bo'pti. Bermadingiz-a 7.5 ga? Bolasi g'unojin. Bolasi g'unojin ekan. Nechinchi bolasi? 3-chi. 3-chi bolasi. Qanday suti? 3-4 litr. 3-4 litr bir soatda, ertalab kechki. Ertalab kechki 3-4 litr. Sal kamroq ekan. Bolasi 4 litr ertalab kechki ekan. Yaxshi. Ko'rib turgan sigiringiz birinchi tug'ishi ekan, ena bola sigir. Bolasi urg'och, ha? Bolasi urg'och 9 million 300 bo'pti. Suti qanday suti? Suti. 4-5 litr bormi? Xo'p, mana ena bolani zo'rlardan chiqibdi. Mana. Qancha bo'ldi aka? Bozor. 15 million 400. Bozor qildimi 15 million 400? Nechinchi bolasi bu? Birinchi bolasi. Sotmanlaysizmi hali? Yo'q. 15 million 400. Bolasi novos, ha? Ha, novos. Bolasi novos ekan. 15 million 400 dedingizmi aka? Abrat. Mol lekin yosh ekan, tikka. 15 million 400 ga mana realni berishmapti. Nechinchi bolasi edi u? Birinchisimi? Zo'r. Bu nech pul bo'ldi aka qora? 13 million 400. 13 million 400. Bu ham birinchisimi? Bir olib chiqqanda bitta partiyani olib chiqar ekansizlar-da, bir tug'gan bir marta, keyingisi ikki tug'gan, keyingisi uch tug'gan. Ko'p shunday ko'ryapman-da, to'g'risi. Bolasi erkak, erkak. Yana bolasi ham bir xil, hammasi o'kisi. Gap yo'q. Zo'r-zo'r sigirlarni olib chiqishadi akalarimiz. Qancha suti bor aka? 10 litr suti bor. Ertalab kechga 10 litr suti bor ekan. Hali yangi tug'gan ekan, orqasidan yurdi. Nechinchi tug'ishi bular?
Bunlar mı birincisi mi? Birincisi okşam yaptı siz ama aldık. Ha, bu ikincisi. Nargisi birincisi. 12 milyon 140'tı. Bolası mı bu? Ne olsa eken bana? 12 milyon 100'ge bir erişim yaptı. Biliyorum üstü. Yakşı. Üstü köp sigırları kalmaz. Tak betok buzak canın mı? Betok sigır. Biliyorum 12 milyon 100 oldu. Başta kopya eken. Vırhıl vırhıl ona bola. Kaçı süper yaptı bu birinci doğuşu? 7 litre süper yaptı. Hop, bana dostlar boğazlardan o bütük yutamız. Haması keçki boğaz eken. Barısı 10 milyondan bir cöyde bir içim yaptı 40 milyonga. Mallar siyemiz. Gördü durupsuz. 10 milyondan bir içim yaptı. Dakşa siyemirgen. Bolatın qarang. Hammas kechki bo'g'oz ekan. Nay o'zini ham oldi. Endi bolani zo'rlari 11 million 500 ga berishmayapti. Bolasi novosi necha oy bo'lgan bolasiga? 7 oylik bolasi emib yurgan ekan. Orqalarini ko'ryapsiz, so'kkischasi cho'tki bo'pti. Nechinchi bolasi aka? 5-inchi bolasi. 5-inchi bolasi ekan. 5-inchi bolasi, lekin etini ko'rsangiz juda ham yaxshi. Suti qanday uni? 5-6 litr bor. Haligacha emadi. Haligacha emadi, haligacha 5-6 litr suti bor-a. Yelni katta ekan, yaxshi. Shunaqa sigirlardan olsa qoplab ketadi. O'kizining o'zi 5 dan oshadi-da, 5. 5 yarım. Şimdi bir an soplayayım. Kaç mı geldi yine asın? 5 aylık boğaz. Ha 5 aylık boğaz ama yine. Ben barakas buna ne kadar? 12'ye ketadım ha ki? Savdaklı yaptım hali. Zor. Barakasın versin diyemiz. Kaysa bir mi savdaklı yaz? Yine bola, bola, yine asın yine boğaz. Kaç gün? Bolası ne çöylük bugün? Yaştan. Yo, yaştan öttü mü? Kança kıldı ahir günler kaka? Ahir günler 8 yarım. 8 yarım milyon kıldı. Bolası ne olası iken bir yaştan aşıp kaptı. Bolası 5 aylık ki boğaz iken. Neçinci bolası dediniz aka esen çıktı? 6 ya 7 ha? Yaxşı. Gap yok mana haqiqatni aytyapti egalari ham respekt. Xo'p, mana orasida bo'g'ozlar ham chiqib qolyapti, ularni ham aytib o'tamiz. 6 oylikka bo'g'oz ekan. Qancha bo'ldi aka realni? 5.5 million so'rayapti. Mana birinchi bolasiga bo'g'oz ekan. Zo'r. Xo'p, mana bo'g'ozlarni yana ko'rsatamiz. Nargisi o'ng tomondagi 9 million bo'pti, bunisi 7 million. Ne aylık ki boğaz aga? 7 aylık ki boğaz ha? 7 aylık ki boğaz eken. Ne yapsız? Ne üçüncüsü ki boğaz aga bunlar? 5 üçüncüsü ki. 5 ha? 5 üçüncüsü ki boğaz eken. Narxi novoni ko'ryapsiz dostlar. Ana boğaz zorlar çıktı lekin gel bu. Aga neç pul boldu? 8 milyon 250 misin bol ya? 8 milyon 250. Bakın kimin kagayı bak ya. Ben olmaksım yani siz birini sapkız, birini sapkız o da bir de yapın. Neçinci bolası aga? Korma. İkinci. İkinci bolası aga. Üçü. Zor aga. Şundan egalar 9 milyon deyapti oxirini, lekin sigir zo'r ekan. Savdo qilishyapti, hali davom etyapti. Baland ekan,
sigir. 6 yarım milyon savdo bo'lyapti. Egasi 7 milyon bersang olyapti. Savdo ketyapti. Betlarini olmayman-ku. Aka, birinchisigami bu qiz? Ha, birinchisiga. 6 yarım ga bermadingiz? Yo'q. Prizerga chiqib ketsa, yo'q. Xo'p, mana bo'g'oz kechki bo'g'oz ekan. 5 milyon 700 ga mana savdo qilishyapti. Menga kerak edi, 5 milyon 700 kechki bo'g'oz ekan. Nechinchisiga bu? Nechinchisiga bo'g'oz? İkincisiga bo'g'oz, ha? 5 milyon 700. 14 milyon 700 ga sotildi, ha? Nechinchi bolasi? 4-inchisi. 4-inchi bolasi. Bolasi novosi ekan. Bolasi chotki novosi ekan. 4-inchi bolasi deyishyapti. Bolasini ko'ryapsiz. Semiz. Bolasi. Sutu bormi, aka? Sutdan chiqqan. Sutdan chiqib qo'ygan. Qochganmi enasi? Ha, 5 oylik bo'g'oz. Bo'g'oz. Ana yana barakasi bilan 5 oylikki bo'g'oz. Ha, pulni sanadimi o'zi? Ha, yo, nasiya bo'ldimi? Ha, pulni sanadim mana. Mana, mana pullar. Yo, yo, olganim yo'q, olganim yo'q. Qo'rqmang.